بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام شرم بلالي رضي الله عنه حنفي فقه دقاء نور الإزاح كتاب لرنا أرغانشته دوام يتمز 14-chi darsimizdan avval 13-chi darsimizni odatga binoan qisqacha qaytarib o'tamiz. 13-chi darsda mahsiga mashni buzuvchi narsalarni bayon qilingan edi. Birinchisi, tahoratni buzuvchi har bir narsa mashni buzadi deyildi. Ikkinchisi, mahsini yechishlik to'la-to'kis yoki qadamning ko'p qismi boldirgacha chiqish ham. Uchinchisi, to'g'ri qavlga ko'ra mahsining ichida ikki oyoqdan birining ko'p qismiga suv yetishligi. To'rtinchisi, muddatni tugashi. Keyingisi, salla, do'ppi, niqob va qo'lqopga o'xshagan narsalarga mask tortishlik joiz emas deyildi. Ana undan so'ng jabira va shunga o'xshagan narsalarga mask tortishlik va uning hukmlarini bayoni keldi. Tomiridan qon oqib jarohatlangan kishi yoki biror a'zosi sinsa va uni mato bilan yoki jabira bilan bog'lasa, u a'zoni yuvish yoki unga, ya'niki o'ralgan matoga mashq tortishlik yoki u a'zoni o'ziga mashq tortishlik imkoni bo'lmaydigan bo'lsa, bu a'zoni bog'langan narsaning ustiga uning ko'p qismiga mashq tortiladi va bu amal vojib bo'ladi deyildi. Qoni oqayotgan odamning bog'langan joyining orasida jasadidan ko'ringan joylariga mas tortish kifoya qiladi dedi. Mas yuvish kabi bo'lib, vaqti chegaralanmaydi deyildi. Jabirani pok holda bog'lash shart qilinmaydi. Bir oyoqning jabirasiga mas tortib, ikkinchi sog'lom oyoqni yuvishlik ham joiz deyildi. Tuzalishdan oldin shu mato yoki bog'langan jabira yechilib ketsa, mashq botil bo'lmaydi deyildi. Jabirani yangisiga almashtirishlik joizdir va yangisiga qaytadan mashq tortishlik shart emas, lekin qaytadan mashq tortib olsa yaxshi bo'ladi deyildi. Va shunga o'xshash bemorlik masalalariga aloqador bo'lgan hukmlar bayon qilindi. 14-chi darsimiz. Babul haydi va nifasi va istihada. Yaxruju min al-farji haydun va nifasun va istihada. Al-haydu damun yanfuduhu rahimu balighatin la da'a biha wa la habala wa lam tablugh sinna al-iyasi. Wa qalu al-haydi 3 ayyamin wa awsatuhu 5 wa aktharuhu 10. An-nifasu huwa ad-damu al-kharijo 'aqiba al-wilada wa aktharuhu 40 yawman wa la hadda li aqallihi. الاستحاضة دم نقص عن 3 أيام أو زاد على 10 في الحيض وعلى 40 في النفاس الطهر الفاصل بين الحيضتين وأقل الطهر الفاصل بين الحيضتين 15 يوما ولا حد لأكثره إلا لمن بلغت مستحاضة خيز نفاس واستخاذة باب خيز نفاس واستخاذة قنلر فرزدان تخد خيز بيمار va homilador bo'lmagan va hayz yoshidan o'tmagan balog'atga yetgan ayolning rahimidan chiqadigan qondir. Hayzning eng kami 3 kun, o'rtasi 5 kun va eng ko'pi 10 kun keladi. Nifos tug'ruqdan keyinoq chiqadigan qon bo'lib, eng ko'pining miqdori 40 kun. Kamining chegarasi yo'q, ya'niki qon ko'rmasdan tug'ilish ham mumkin. Istihoza. Istihoza hayzda 3 kundan kamida kelgan yoki 10 kundan ortgan qondir. Nifosda esa 40 kundan ortgan qon. Ikki hayz orasidagi poklik muddati. Ikki hayz orasidagi poklik muddatining eng kami 15 kundir. Ko'pining chegarasi yo'q. Illo istihoza bilan balog'atga yetgan ayol bundan mustasno. Ya'niki balog'atga yetganda qon ko'rib, u ayolni hayzida
odati necha kun ekanligini belgilab olinmadi. Bu holatda hayzi 10 kun hisoblanadi, pokligi 15 kun hisoblanadi va nifos bo'ladigan bo'lsa 40 kun deb hisoblanadi. Shu bilan poklik muddatidagi holatlarda uzrliklar hukmini olib, ularning bayonida kelgan holatida tahoratini olib, namozi va ibodatlarini qilaveradi. ما يحرم بالحيض والنفاس ويحرم بالحيض والنفاس ثمانية أشياء الصلاة والصوم وقراءة آية من القرآن ومسها إلا بغلاف ودخول مسجد والطواف والجماع والاستمتاع بما تحت السرة إلى تحت الركبة حيض ونفاس نملا حرام قلنا حيض ونفاس سكز نرسة حرام قلنا نماز أقشليك روزة تتشليك قرآن دان آيات أقشليك yoddan bo'lsa ham uni yozuvdagi oyat yoki Qur'onni g'ilofsiz o'qishlik, masjidga kirishlik, tavof qilishlik, jimo yaqinlik qilishlik, kindik ostidan tizzagacha bo'lgan yerdan huzurlanish nima bo'ladi? Harom qilinadi. Bima yatimu tuhr va idan qata'a damu li aksari al-hayd wa an-nifas halla al-wudu bila ghusl. ولا يحل ان انقطع لدونه لتمام عادتها الا ان تغتسل او تتيمم وتصلي او تصير الصلاه دينا في ذمتها وذلك بان تجد بعد الانقطاع من الوقت الذي انقطع الدم فيه زمنا يسع الغسل والتحريمة فما فوقهما ولم تغتسل ولم تتيمم حتى خرج الوقت فكليك مبلن بتمام بولد اگر قن hayz va nifosning ko'pi bilan tugasa, g'usulsiz yaqinlik qilishlik mumkin. Ya'niki, nifosda 10 kun va nifosda 40 kun va hayzda 10 kun muddatidan keyin tugadi. Nima bo'ladi? Bunda g'usul qilmasdan ham qo'shilishlik, yaqinlik joiz bo'ladi. Chunki bundan keyin qo'shilishlikni harom qiluvchi holat kuzatilmaydi. Agar undan kamida odati bo'yicha tugasa, g'usul qilsa yoki tayammum qilib namoz o'qisa, undan so'ng yoki qoni to'xtab g'usul qilish va namozning takbirasini aytish va undan ko'piga yetarli vaqt bo'lib, g'usul ham qilmasdan, tayammum ham qilmasdan vaqti chiqib ketib namoz qazo bo'lsa, unda yaqinlik qilishlik joiz deyildi. Bu yerda hozir 3 narsa zikr qilib o'tildi. Ayol kishini odati bo'yicha qoni to'xtasa hayzda yoki nifosda. Hozir zikr qilinadigan 3 narsa bilan yaqinlik qilishlik halol bo'ladi. Birinchisi g'usul qilishligi bilan. Ikkinchisi tayammum qilib namoz o'qidi. Shu bilan nima bo'ladi? Jimo halol bo'ladi. Uchinchisi bir namoz u ayolning zimmasida qazo bo'lib yozilsa. Ya'niki, qon to'xtagandan so'ng ayol g'usul qilib va namoz o'qishga yetarli vaqtni topib, shu amallarni qilmasdan bir namozni vaqtini chiqarib yuborib, u namozning qazosi bu ayolning zimmasiga yozilsa, nima bo'ladi? Bu ayol poklangan hisoblanib, yaqinlik qilishlik uchun poklangan hisoblanib, yaqinlik qilishlikni o'zigina halol bo'ladi, boshqa narsalar emas. Qodoul faroidi va taqdil haid va nufasa va savma duna sala. Farzlarning qazosi, hayz va nifos bo'lgan ayollar namozni emas, ro'zani qazosini ado qiladilar. Ya'niki namoz hayz va nifos bo'lgan paytlarida ularga farz bo'lmaydi. Shu bilan 14-darsimiz tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.